Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttakin. Esselatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Halid bayrağını silkitti. Bayrağını tikke boyanlığını körgen, bayrağını kötelgenlığını körgen, takip etken Müslümanlar yine bayrağı atrafta cemlenişti. Abu Rafi raziyallahu anh aytadı. Şunda bir qattiq jang bo'ldiki, musulmonlarning mag'lubiyati avval ham bundan keyin, avval ham keyin ham deb bo'lgan emas. Ikkita musulmon birlamasi dedi. Shunda musulmonlar har tarafga tirqirab qochib turgan paytda Xolid roziyallohu anhu balat bayroqni balat ko'tardi, silkitdi. Musulmonlar yig'ilishdi. Mana shu qisqa fursatda ichida Xolid roziyallohu anhu kerelik barcha bir buyruqlarni, ko'rsatmalarni berdi, tarqab qochib ketgan qo'shinni bir pasa tartibga olib qo'ydi. Ve hamma tartibga kelganidan keyin Xolid roziyallohu anhu hujumga tushishga buyurdi. Rum va g'assonliklar, mushriklar qo'shini biz yengdik deb xotirjam bo'lib turgan edi. Endi 3000 adadi bor. 200 mingga qarshi turibdi. Bo'ldi endi jang tugadi deb turganida qisqagina fursatda musulmon qo'shini o'zini o'ldirib oldi va Xolidning buyrug'iga muvofiq hujumga o'tdi. Rumliklar hayron bo'lishdi. Musulmonlar shunday bir shiddat bilan yangi amiri boshligiga hujumga o'tishdiki, endi rumliklarning orasida qatl ko'payishni boshladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam mana shu paytda Madina munavvarida turib sahobalarga aytib berardi. 3-chi marta bayroq yiqilgandan keyin payg'ambarimiz indamasdan qolgan edi, chunki hech kim ko'tarmagan edi. Musulmonlar ham bir hayron holatda turar edi. Shunda payg'ambarimiz aytdilar: "Hatta hamalar roya sayful min sufillah. Al-an hamal al-watis." Allohning qilichlaridan bo'lgan bir qilich bayroqni ko'tardi. Allohning qilichlaridan bir qilich qo'lga o'tdi dedi. Mana endi jang boshlandi dedi. Mana shu 7-chi kuni bo'lgan jang avvalgi 6 kundan farqi bor edi. Musulmonlar va Rum o'rtasida kun botgunga qadar yana shiddatli jang davom etdi. Kun botguncha urushdi. Endi 7-chi kechaga o'tildi. Xolid ibn Valid bayroqni oldi. Tuni bilan uxlamasdan, tinmasdan ertangi kun bo'ladigan jangning rejasini tuzdi. Xolid nima qildi? Xolid roziyallohu anhu aytdik, mana jangda nohaqqa bir mohir kishi edi. Kechasi bilan qilgan ishlari, birinchidan qo'shinni o'ng tomonida jang qilayotganlarni chop tomonga almashtirdi. Chop tomondagilarni o'ng tomonga oldi. Oldilarda o'rtaga, o'rtadagini orqaga, xullas 5'ga bölüngen koşunu oranlarda anlaştırdı. Hem de bayraklarla onu mahvı anlaştırdı. Tanı attı. Yani öyle 6 günden beri can kılığı düşman birbirini körüp kimiye, alamadığı karar tanıp koyandı. Günde 6 gün tınımsız can kıyandıkken birbirini tanıp koyandı alamadlarıyla. Rumlikler karasa Rum parasında hangi adamlar tutuptu? Bayraklar başka. Bu tamandakiler karasa bu tamandakilerle anlaşken. Bunlar gel. Madat yap bir şekilde. 3000 tasiga kuchimiz yetmayotdi. Endi bularga madad keldim. Endi nima bo'ladi deb xavotirga kirishdi. Yana Xolid ibn Valid tuni bilan jang rejasini tuzar ekan bir top otliqlarga alohida vazifa berdi. Ularni Madina tomon qarab ketinglar dedi. Biz ko'rmaysizlar-da, sizlar ham bizni ko'rmaysizlar. Ularni jo'natib oldi. Tong otdi. Hozirgi aytganimizdek Rumliklar, Rum parasida turgan kishilardan boshqa kishilar ekanligini ko'rib, musulmonlarga madad keldi deb xavotirga tushdi. Yana qaytarib aytaman, 3000 ta odam hech narsa qilolmayotgandik. Yana madad keldim bularga. Ular haqiqatan xavotirga kirishdi. Ular shunday xavotirda turganida kecha tuni Xolid ibn Valid yuborgan otliqlarning bir jamoasi nohaqqa bir yurganda chang ko'tariladigan tomondan bir jamoa dunyoga bir changga to'ldirib takbir aytib kelib qo'shinga qo'shildi. Rumliklar qarasa orqadan madad kelyapti. Yana ozgina vaqt o'tgandan keyin yana bir jamoa xuddi o'sha chang yo'ldan yana changni osmonga ko'tarib takbir aytib baloq ovoz bilan qo'shinga kelib qo'shildi. Ozginadan keyin yana, ozginadan keyin yana tinimsiz orqadan madad kelganga o'xshab ko'rindi. Bu albatta bu kelayotganlar ozgina kechagi askarlar edi. Lekin changni ko'tarilganligi bilan, takbirni balandligi bilan rumliklarning nazarida madad ketidan madad kelayotgan edi. Bu kelayotgan jamoa qo'shin musulmonga qo'shilib takbir aytdi. Qo'shin ularga qo'shilib takbir aytdi. Rum qalbi qo'rquvga to'ldi. Shunda Xolid ibn Valid roziyallohu anhu hujum qilishni kelib yurdi. Bu kungi jang
avvalgi kunlarda jangidan albatta katta farqli edi. Eng og'ir jang Mo'ta jangida 7-chi kun bo'ldi. Abu Rafi roziyallohu anhu aytadi: "Allohga qasam, mana shu kundan avval ham, keyin ham hayotimda bunday shiddatli jangni ko'rmaganman." Qanday og'ir jang bo'ldi? Mana Sahih Buxoriyda keltirilgan hadisga murojaat qilamiz. Mana shu hadisdan bu jang qanchalik qattiq bo'lganligini bilib olishimiz mumkin. Xolid ibn Valid roziyallohu anhu birodarlar nihoyatda bir mohir jangchi bo'lgan. Baland bo'yli bo'lgan va ikkita qo'lida qilich bilan jang qila olgan. Zubayr ibn al-Avvom va Xolid ibn Validgina ikkita qilich bilan jang qila oladi. Odamlar bitta qilich bilan zo'rga jang qiladi. Bu kishi mohir edi, baland bo'yligida. Otni ustida o'tirsa, oyog'i yerga tegay deb turardi. Faras qiling mana shunday bir uzun bo'yli kishini ikkita qilich bilan jang qilishligini. Otni esa oyog'i bilan boshqaradi. Sahih Buxoriyda keltirilgan hadis Xolid ibn Valid aytadi. Mo'ta kunida, ya'ni 7-chi kunida, Mo'ta kunida qo'limda 9 ta qilich sinib ketdi dedi. Odamlarni boshiga urib, ikkita qilichda jang qiladigan kishini shunday bir mohir jangchini qo'lida 9 ta qilich sindi. Endi faras qiling jang qanday qattiq bo'ldi. Jang shunday bir shiddatli tus oldiki, musulmonlarni qilayotgan hujumi yana mushriklarni qarab turganda xuddi musulmonlarga madad kelayotgandek bo'lib turishligi ularni ruhiy holatini tushirgan edi. Va musulmonlar shijoat ko'rsatishdi, Rum va Ghassan mag'lub bo'lganligini ko'ra boshladi. Rumliklar orqaga chekinishni boshladi. Musulmonlar oldiga bir ildam, shag'dan bir hujumga zo'r berishib, podshohni turgan joyiga yetib kelishdi, Fyodorni oldigacha. Bu qo'shinni Rum va Ghassanlarning qo'shini Xiraqning ukasi Fyodor boshqarardi. Musulmonlar uni shiddatli hujumi bilan Fyodorni oldigacha kelishdi. Shunda Rumliklar hayron bo'lishdi. 200 ming askar bilan 3 ming ta odamga kuch yetmay turdi, endi madad keldi. Ular haqiqatan ruhi tushib ketgan edi. Rumliklar mag'lubiyatni ko'rishdi, chekinishni boshlashdi. Rumliklar 200 ming askar bilan mag'lub bo'ldi, Xolid ibn Validni qilgan hilasi bilan orqaga qarab qochishni boshladi. Hujum mana shunday shiddatli davom etar ekan, Xolid ibn Valid roziyallohu anhu ilgari qarab ketayotgan musulmon qo'shiniga to'xtanglar dedi. Ortinglarga qaytinglar dedi. Musulmonlar hayron bo'lishdi, oxirgacha yetib borish mumkin. Lekin Xolid ibn Valid amir qo'shin to'xtadi, zudlik bilan chekindi. Bu yerda rumliklar qochib ketyapti tirqalab har tomonga. Musulmonlar esa chekinyapti. Bu narsani ko'rgan rumliklar bu hiyla deyishdi. Bu pistirma deyishdi. Chunki orqaga qarab chekinsa, biz orqasidan borsak, pistirmasi bo'lsa biz ikki tomondan urib yengib qo'yadi. Fyodor buyruq berdi. Hech kim ularni ta'qib qilmasin. Bu pistirma, bu hiyla. Xolid ibn Valid esa chekinaverdi. Xuddi dushmanni kelishini kutayotgan qo'shindek chekinaverdi, chekinaverdi. Madinaga yetib keldi. Fyodor esa qo'shinini jilmaslikka buyurib turdi. Ancha vaqt o'tgandan keyin musulmonlardan darak bo'lmaganligini ko'rib, rumliklar odam yubordi. Musulmon bu vaqtda Madinaga yetib kelgan edi. Tarixda Xolid ibn Valid qilgan mana shunday bir chekinish rejasi avval ham bo'lgan emas, keyin ham bo'lgan emas. Qo'shin chekinayotganda qo'shin eng bir talofatni katta ko'radigan holati. Chekinishlikda juda ko'p hasorat, juda bir ziyonlar talofat yetadi. Lekin Xolid ibn Valid qo'shinini agar jangda ushlab turaversa 200 ming edi ular. Musulmonlar tamomiy hammasi qirilib ketar edi. Mana shu chekinishlikda birorta musulmon qatl qilinmadi. Va bunday chekinishlik, qo'shinni sog' olib chiqib ketishlik avval ham bo'lgan emas, qaytarib aytamiz. Keyin ham islom tarixida bunday bir chekinish bo'lgan emas. Xolid ibn Valid roziyallohu anhu qo'shinni Madinaga o'tkazib olib keldi. Madina ahli qanday kutib oldi ularni? Musulmonlar jang maydonini tashlab qaytib kelganlarini eshitib, ayollar, yosh bolalar bu qochoqlarni tosh bo'ron qilib kutib olishdi. Allohning yo'lida ortinglarga qarab qochib keldinglarmi? Farartum fi sabilillah, farartum fi sabilillah tosh bo'ron qilib kutib olishdi. Xolid roziyallohu anhuni qo'shinidan bo'lgan bir sahoba aytadi. Mo'tadan qaytib kelganimizda dedi, uyimga kiraydi, ruxsat so'rasam ayolim eshigini bekitib qo'ydi, kirgizmadi dedi. Allohning yo'lida qochib keldingmi sen jangdan? Uyiga kirgizmadi.
Ve bütün koşun aziyet çekti. Koçaklar, furrar da sokuştu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e bu nesana haber etken de Resulullah dediler, hum leysu bi furrar, bel hum kurrar inşallah. Bunlar koçakmaz. İnşallah bunlar kalpte borgüşüdü. Yani Kur'an'daki şu ayetki Peygamberimiz işare kıldı ki Allah etken edin. يَا اَيُّهَا الَّذ۪ينَ آمَنُوا اِذَا لَق۪يتُمُ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا زَخْفًا فَلَا تُوَلُّهُمُ الْاَدْبَارِ Ey müminler, kafirlerinin hücumiga duç kelganingizda, ya ki başka bir büyük Müslümanlarga koşulishdan taşkara halatda, ularga orqa o'girmanglar. Düşmanga ro'baro kelganda orqaga qilib qochmanglar. Orqaga qaytmanglar. Faqat orqada sizlarni kutib turgan jamoatga qo'shilish uchun bo'lsa mayli. Yoki qandaydir harbiy hiyla uchun chekinsanglar mayli. Boshqa o'rinda ortaylarga qarab qochmanglar degan oyatiga payg'ambarimiz ishora qildi. Ya'ni payg'ambarimiz aytdilar, men dedi har bir mu'minga fi'a, ya'ni yordam berish toifaman dedi. Ular mendan madad olgani kelishdi dedi. Shundan keyin musulmonlar Mu'tadan qaytib kelganlarga aziyat berishmadi. Mu'ta jangining natijasi. Mu'ta sariyasining natijasi. Bu Mu'ta g'azoti deyilmaydi. Chunki g'azot bo'lish shu nima bo'lish kerak? Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam o'zi mana shu yerda qatnashgan bo'lishi kerak. Rum va g'assoniylardan yuzlagan kishilar qatl qilindi. Musulmonlardan ham qatl bo'ldi, lekin Rumdan qatl bo'lganchi emas. Ismi zikr qilingan sahobalar 12 ta aytilinadi, lekin aslida haqiqatda musulmonlardan ham bundan ko'proq kishi shahid bo'lgan. Hali musulmonlar qaytib kelmasidan avval payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam Ja'far ibn Abi Talib roziyallohu anhu uyiga bordi. Ja'far payg'ambarimizni amakisi Abu Talib o'g'li edi. Islom yo'lida juda ko'p qurbonlik keltirgan, birinchi bo'lib Habashistonga hijrat qilgan kishilardan edi. Ja'far roziyallohu anhu qo'lida Najjoshi islomga kirgan edi. Ja'far roziyallohu anhu Haybar fath bo'lgan deb kelgan edi. Keldi, birinchi jangda Mu'tada qatnashdi, shahid bo'ldi. Payg'ambarimiz u kishiga uning ikkala qo'li qirqilgandan keyin Alloh unga yoqutdan bo'lgan ikkita qanotni beradi. Qiyomatgacha jannatning xohlagan joyidan shu yuradi payg'ambarimiz bashorat bergan edi. Mana endi Ja'farning uyiga payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam keldi. Bu hadisni Abdulloh ibn Ja'far roziyallohu anhu rivoyat qildi. Bu kishi keyin katta bir olimlardan biri bo'lishgan. Rasululloh bizning uyimizga keldi. Biz u zotning oldiga yugurib keldik. Rasululloh bizlarni o'zini bag'riga bosib qattiq yig'ladi. Payg'ambarimiz yig'layotganini ko'rib, Ja'farning ayoli, "Ya Rasululloh, Ja'far haqida sizga biror xabar keldimi?" dedi. Rasululloh, "Ja'far Alloh yo'lida shahid bo'ldi." dedi. Shunda ayoli qattiq qichqirib yig'lab yubordi. Payg'ambarimiz aytdilar, "La tashuqqi sodron va la taltumi sodron." Ya'ni kiyimingizni yirtib, ko'ksingizga mushlab yig'lamang. Ya'ni yig'i insonni ichidagi bir mashaqqatni, alamni biroz yengillatadi. Yig'lash joiz, lekin dotvoy solib, yuzini tilib, sochini yulib, boshiga tuproq sochib, bunday bir niyoha bilan yig'lashlik shariatimizda man qilingan. Ja'far ibn Abi Talib shahid bo'ldi. Payg'ambarimiz aytdilar, o'zi ham yig'ladi. Yig'lovchilar bor bo'lsa, Ja'farga o'xshagan kishilar yig'lasinlar dedi. Sahobalarning ichidagi eng ulug' kishilardan, islom uchun juda ko'p mehnat qilgan, juda bir katta qurbonchilik keltirgan kishilardan. So'ngra payg'ambarimiz ansonlarga pishirgan taomlaringizda Ja'farning oilasini unutib qo'ymanglar dedi. Musibatning og'irligidan Ja'far roziyallohu anhuning xonadoni ovqat qilish, ovqatlanishlik degan narsa xayoliga kelmasdi. Payg'ambarimiz shahid birodarlarining uyini ovqat qilgan paytda bir eslab qo'yilardi. 8-yil bo'lib o'tgan muhim voqealardan bu Sariyatu Zatu Salasil. Zatu Salasil sariyasi. 8-yil Jumadul Oxir oyida. Xolid ibn Valid roziyallohu anhu islomga kirganiga 4 oy bo'ldi, musulmon qo'shiniga amir bo'ldi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam Huzo'a qabilasini ustiga qo'shin chiqarmoqchi bo'ldi. Chunki Mu'ta g'azotidagi musulmonlarning mag'lubiyati
boshqa arab qabilalarini Madinaga tajovuz qilishlikdan, Madinaga hujum qilishlikka ta'maga kirgizib qo'ygan edi. Ha, musulmonlar qochib ketishdi. Hozir ularga hujum qilishlikda ayni fursat edi. Ko'p arab qabilalar yana hujumga tayyorgarlik ko'rishni boshlagan edi. Quzo'a qabilasi Rum va G'assonliklarni Madinaga hujum qilishlikka shijoatlantirayotgan edi. Payg'ambarimiz Quzo'a qabilasini ta'zirini berish uchun qo'shin chiqarmoqchi bo'ldi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam bu qo'shinga 300 kishilik qo'shinga Amr ibn al-As roziyallohu anhuni amir qilib tayinladi. Bu kishini islomga kirganiga 5 oy bo'ldi. Usmon ibn Talha, Xolid ibn Valid hamda Amr ibn al-As uchalasi teng kelib Madinada iymon keltirgan edi, eslasanglar. Endi Xolid 4 oyda amir bo'lyapti, Amr ibn al-As 5 oy. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam Amr ibn al-Asni chaqirdida, men sizni bu qo'shinga amir qilib tayinlamoqchiman. G'animat o'lja olasiz, yana ajr yeyib olasiz. Ya'ni savobdan topasiz, qo'lingizga bir mablag' ham tushadi dedi. Amr ibn al-As aytdiki, "Ya Rasululloh, men moli dunyoga qiziqib iymonga kelganim yo'q" dedi. "Ya'ni menga bu narsa kerak emas" dedi. Payg'ambarimiz aytdilar, "Ni'mal ma'lus solih li rajulin solih." Ya'ni yaxshi kishining qo'lidagi mol yaxshi moldir. Solih kishi bo'ladigan bo'lsa, uning qo'lida mol bo'lgani yaxshi. Yaxshilikni ishlatadi. Endi yomon odamning qo'lida mol bo'ladigan bo'lsa, bu zarar yetkazadigan mol bo'ladi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamni qilgan ishlaridan, fe'llaridan biz juda ko'p narsani o'rganamiz. 5 oy o'tdi islomga kirganiga Amr ibn al-As. 300 kishilik qo'shinga amir qildida, bu qo'shinning ichida oddiy askar bo'lgan odamlarni qarang. Abu Bakr Siddiq, Sa'd ibn Abi Waqqas, Usayd ibn Huzayr, Sa'd ibn Ubada. Eng ulug' kibor sahobalarni oddiy askar qilib, kecha islomga kirgan Amr ibn al-As'ni amir qilyapti. Demak, bu vazifa ish tayinlanishlikda kim avvalroq kelgan u, kim keyinroq kelgan emas, muhimi. Muhimi qaysinisi shu ishni qilishlikka qudrati, mahorati ko'proq. Ana payg'ambarimiz tutgan tutmishidan shu narsani o'rganaylik. Endi kattada ancha yo'q. Mana yangi keldi, undan ko'ra mohirroq. Mana odam shu ishni qilishlikda undan ustaroq, mashinaga beriladi. Albatta qilgan xizmatini qadrlaymiz, yoshini hurmat qilamiz, fazlini unutmaymiz. Lekin shu ishda sizdan ko'ra yaxshiroq yuzoqli odam keldimi, birodar, siz bilan meni mumkin emas. Allohning dininiki, Allohning dinini yurgizadigan odam keldimi, berish kerak. Agar Allohdan qo'rqsangiz. Yo'q, meni aytgani bo'ladi, men bunga mehnat qilib qo'yganman, meni xizmatim singan deydigan bo'lsa, demak bu odam ixlos bilan ish qilmagan ekan. Demak gapingizni o'tkazish uchun xizmat qilgan ekansiz bu yerga. Gapingiz o'tadi, ajringizni dunyoda olasiz, oxiratda sizga hech narsa bo'lmaydi. Mana shunday bu ulug' kishilarni payg'ambarimiz Amr ibn al-As'ni qo'shinida oddiy askar qilib berdi. Amr ibn al-As u kishiga topshirilgan ishni a'lo darajada o'tadi. Qo'shinni kunduzi yurgizmasdan yashirib kechasi yurgizdi. Mana shunday qilib Quzo'a qabilasi yashaydigan joyga yaqin masofaga kelishdi. Quzo'a qabilasi juda bir katta adadli qabilalardan katta qo'shinni tayyorgarlik ko'rayotgan edi. Agar musulmonlar kelganini bilib qoladigan bo'lsa, musulmonlar mag'lub bo'lishi aniq edi. Minglagan askari bor edi. Bular esa bor yo'g'i 300 kishi bilan kelgan edi. Quzo'a qabilasi haqida xabar olgan Amr ibn al-As odam jo'natdi. Ularning adadi katta ekanligini bilib kelishdi. Amr ibn al-As Madinaga payg'ambarimizga madad so'rab odam yubordi. Payg'ambarimiz madad qo'shinini to'plab, ularga boshliq qilib Abu Ubaydani amir qildi. Jo'natib, yetib borasiz, Amr bilan talashmang dedi. Amr bilan ixtilof qilmang dedi. Abu Ubayda kim? Abu Ubayda aminu hadihil umma. Bu ummatning eng ishonchli kishisi edi. Mana shu kishi madad bo'lib ketdi. Madad orasida, qo'shin orasida Umar ibn Xattob roziyallohu anhu ham birga bor. Hali Quzo'aga hujum qilmasdan turib Amr ibn al-As Abu Ubayda yetib bordi. Namoz vaqti bo'ldi.
Abu Ubayda imom yotmoqchi bo'lganida Amr ibn Ras aytdi, "Men dedi amirman." "Sen menga madad bo'lib kelding" dedi. "Men imom yotaman" dedi. 5 oy bo'ldi islom kirganiga. Abu Ubayda Amr ibn Rasga mayli o'tavor dedi. "Rasululloh menga sen bilan ixtilof qilmasligini buyurgan, buyurgan" o'tdi. Bu Sariyada barcha kibor sahobalar Amr ibn al-Asning itoatida bo'ldi. Kechayla kufrni boshlig'i bo'lgan Amr endi kibor sahobalar ustida amir bo'lib turibdi. Musulmonlar itoat qilyapti. Tong otganda hujum qilinadigan kechada juda sovuq qattiq bo'ldi. Amr ibn al-As, birodalar, sahroda sovug'i nohayta qattiq bo'ladi. Hech kim o't yoqmasin dedi. Chunki tunda kelishdi. Agar ot yoqsa ko'rinib qoladi. Hech kim ot yoqmasin. Odamlar rosa qiylanishdi, lekin itoat qilishdi. Umar ibn Xattob roziyallohu anhu g'azablanib keldi-da, "Ey Amr" dedi. "Odamlarni qiynab qo'yding" dedi. "Ot yoqishlariga ruxsat ber." "Vallohi hech kim ot yoqmaydi." Umar roziyallohu anhu g'azablandi, lekin itoat qildi. Bobo namozga keldi. Qarab turibsa, Amr ibn al-As chiqib tayammum qilyapti. Umar ibn Xattob kelib, "Nimaga tayammum qilyapsan?" "Junubga yetibdi menga." "Suv bor" dedi. "Yuvindi" dedi. "Yuvmayman" dedi. "Nimaga yuvmaysan?" "Sovuq" dedi. "Yuvmadim." Tayammum holida yana imomga o'tib ketdi. Ya'ni 500 taga yaqin odam tahoratlay turibdi, tayammum qilgan Amr ibn al-As imomga o'tib ketdi. Umar ibn Xattob g'azablandi-da maslahatlashgan Abu Bakr oldiga kelib, "Amirni nima qilayotganini ko'ryapsizmi? Xolayani qilaveradimi?" dedi. "Odamlarni qiynadi. Bu yangi musulmon, bizi dinimizni hamma ishlarini bilavermaydi" deb noroziligini bildirganida Abu Bakrning so'zini ko'ring. "Ey Umar, agar Amir bu ishga sendan ko'ra loyiqroq bo'lmaganida Rasululloh uni seni ustingga amir qilib tayinlamagan bo'lardi" dedi. Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu tamomiy Rasulullohni itoatida bo'lgan va har qanday buyrug'iga ikkilanmasdan bo'ysungan kishi. Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu shu so'zni aytgandan keyin Umar ibn Xattob sukut qilib rozi bo'lishiga chora topdi. Tong otdi, Amr ibn al-As hujumga buyurdi. Xuzoliklar adadi katta bo'lgani bilan bu hujumga tayyormas edi. Ular g'aflatda qolishgan edi. Ularni josuslari xabar olib kelishmagan. Dushmanga hujum qilindi. Quzo qabilasi qochib ketdi. Ularni quvib ketar ekan Amr ibn al-As to'xtanglar dedi. "To'xtanglar" dedi, "qaytinglar" dedi. Yana norozi bo'ldi sahobalar. "Ha, quvib oxirigacha yetkazib qo'ymaymizmi? Hammasini asir olmaymizmi?" dedi. "To'xta, qayt orqangga" dedi. Qo'shni itoat qildi. Quzo yerga qaytib kelishdi. Quzoda bor bo'lgan nima bo'lsa, o'lja qila olib Madinaga qaytib kelishdi. Ko'ringlar, Umar ibn Xattob norozi, lekin Rasululloh amir deb tayinladimi, itoat qilyapti. Shikoyatni Madinaga kelganda qilishdi. Kecha musulmon bo'lgan amirni amirligidan hamma norozi bo'lib, payg'ambarimizga endi shikoyat qilyapti. Amr ibn al-Asni chaqirib turib, payg'ambarimiz, "Ey Amir" dedi. "Nimaga odamlarga o't yoqtirmadingiz" dedi. "Aziyat beribsiz" Rasululloh dedi. "Bizi adadimiz oz edi. Quzoha va uni orqasidagilarda adadi minglagan odamlar edi. Agar biz olov yoqqanimizda bizni kelganimizni bilib qolishar edi-da bizni qirib tashlagan bo'lardi" dedi. Daholardan deb aytganmiz Amr ibn al-Asni. "To'g'ri aytdingiz" dedi. "Nimaga suv bo'lib turib yuvinmasdan tayammum qildingiz?" "Ya Rasululloh" dedi, "sovuq qattiq edi. Agar yuvinsam o'lib qolardim" dedi. Axir Alloh aytmaganmi? "Vala taqtulun fusakum innalloha kana bikum rahima." O'zingizni o'zingiz o'ldirmanglar. Alloh sizlarga mehribon demaganmi dedi. Shundan bir hukm chiqarib turib, tayammum qilib payg'ambarimiz 500 ta odamga, imomga o'tgan amirga indamayapti. "To'g'ri qilibsiz" dedi. "Nimaga qo'shinni qaytardingiz orqaga? Oxirgacha quvib borsanglar bo'lmasmi?" dedi. "Ya Rasululloh, biz agar quvib ketsak ularni tarqab ketar edik. Yayilib ketardi qo'shin, sochilib ketar edi. Agar yoyilib kelsak, dushmanimizni hammamizni qirib tashlardi." Payg'ambarimiz buni ham to'g'ri qilibsiz dedi. Demak, payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning sunnatini ushlayman degan bo'lsak, odamlarni boshqarishlikda payg'ambarimiz qilgan ishini ko'raylik. 20 yillab islomga fidokorlik qilib,
Hama sınavda ötken Abu Bakr, Ömer, Abu Ubaydalarını keçe İslam getirgen amirge itaat kıldırıp koyuyordu Peygamberimiz. Çünkü şu işte o kişi neydi? Kadir'i. Fatih'ten evvel sadır boyayan işlerden bir tanesi Sariyatul Hadar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem 8. yılın Recep ayında Abu Ubayda raziyallahu anh'ını başlık kılıp 300 kişinin koşunu Cuhayna kabilesi üstü yubarlı. Recep ayında cenk bulmadı. Çünkü Recep ayı haram kılıngan aylardan Recep ayından keyin Şaban ayında cenk bulmadı. Bu koşun çıkıp giderken bari yoku ikide tüyası vardı minabili. Çünkü cenk, çünkü futuhatlar bugünlerden Müslümanlar harı boymasaydı. Fakir idi. Koşun hali düşmanga yetib bormasdan oziq-ovqat tugab qoldilar. Yegan ish narsasi qolmadi. Qaranglar, och qorin bilan shuncha bir fatqlarni qilyapti sahobalar. Qo'shin orasida Qays ibn Sa'd ibn Ubodah roziyallohu anhu bor edi. Qays roziyallohu anhu bu kishi ansorlarning sayyidi Sa'd ibn Ubodahning o'g'li. U kishi karim, saxovatli kishilardan bo'lgan edi. Musulmonlarda bunday och qolganligini ko'rib, biror-bir ish qilmoqchi bo'ldi, lekin qo'lda puli yo'q. Koşun ketiyken de bir Arabi tüyelerini bakıp yürüyenken. Arabi'ni çakırdı da tüyelerinden menge satmıyorsan mı? Neyi satayım ben de? Kays etti. Fakat benim hazır malım yok dedi. Kaydı borgenimizde Medine'nin hurmalarından veremezsin dedi. Arabi etti. Kim kafil buladı sen menge mallarımı kadar verişin dedi. Sen kimsen? Dedi ben Kays'ın Sa'd'ın Nubadım ben de. Nasabli kişinin babası. Medine'nin sayıdlarından razı oldu. Medine'ye borganda hurmalarda berişlik şartı bilen 5 de tüyasını satıp aldı. Sahabalar güvah buluştu. Güvah bu genelci de Ömer'in Hattab vardı yine. Ömer'in Hattab Arabi'ye varıp durup ey Arabi dedi. Bunu tüya satma dedi. Bunun pulu yok dedi. Bu atasının puludan sen gibi veremem diye yaptı. Özün için esası yok. Bu fakir dedi. Karim, Kays raziyallahu anhu kim gel yaptı bu tüyana? Bu Kays raziyallahu anhu bana şu Ömer'in Hattab'a ve başka sahabalarına özünü boynuya kazanıp alıyordu. Bunu satma dedi. Atasının puludan sen gibi vada kır yaptı. Özün için esası yok dedi. Yani de Arabi etti ki farzandını, karzını üzmeydi de öyle miyim atasını dedi. Bir yerde. Tüyanı alıp vardı bir tasını soy verdi. İrtas günü tasını soy verdi. Üçüncü günü tasını soy verdi. Ömer ibn Hattab Abu Ubeyden aldıya geldi. Kays'tan makulayken'i gördünüz mü? Özünü ki bombayken puldan alı yaptı. Degen de Abu Ubeyde o kişinin bu işten kaydettiler. Bana şunu yıkılıp ulan ağzı kullanmıştı. Müslümanlar şimdi kötü borarken bu Cuhayna bilen cenk bulmadı. Şu mintakaya cahalaştı. Şuradaki kabilelerin tazını verdi Müslümanlar. Ular mana shunday turarkan uzoqda dengizli bo'yida bir juda bir katta bir qora narsani sharpasini ko'rishdi. Nima ekanda borishganida Alloh taolo musulmonlarga bir yengillik qilgan edi. Dengizdan sohilga juda katta bir kitni chiqarib qo'ygan Alloh taolo. Bu kit shunaqa katta ediki Abu Ubayda roziyallohu anhu kitni hajmini o'lchashlik uchun 5 ta sahobaga kitni ko'ziga o'tiringlar dedi. 5 ta odam turib, baliqni ko'ziga o'tirdi, 5 alasi ham sig'di. Ko'zi shunchalik katta edi. Baliqni bir kattaligini o'lchash maqsadida 2 ta qovog'i suyagini oldi, ikkalasini tikka qilib qovoq suyasan. Hamda qo'shinining ichida eng uzun odam kim? Qarovdi, Qaysimni Sa'd ibn Ubodah ekan. Qaysni otni ustiga tikka turishlikka buyurdi, tikka turdi ot ustida. Va otni Qays tikka turgan holda ana shu 2 ta suyagi taydan olib o'tdi, Qays engishmadi. Ana shu ikkita qovog'asini tikka qilganda otda turgan odam engishmasdi. Alloh taolo shunday bir yengillik qilib ular Allohning qo'shinida birodarlar. Alloh taolo ularning ishini o'zi yengil qildi. Bir oy shu yerda turishdi. Bir oy ichida mana shu baliqni yog'idan, go'shidan yeb oziqlanishdi. Hamda Madinaga qaytib kelayotganlarida bu yog'dan o'zlaridan olib borishdi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga bo'lgan ishlarni aytib, kitni xabarni berganida payg'ambarimiz undan biror narsa qoldimi? Verişte Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ham yedi. Ama şuna malum oladı ki dengizli öreksesi halal oladı ki. İnşallah ki yenge ders ki Mekke fethiye sebep bugün vakıya hakkında suhbet kıyam bulamız. Akulu kavli hâve ve estağfirullah aleyhi ve lekum. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve